Urush maydonlarida jon bergan mart va jasur er yigit. Bugungi tinch, xotirjam va asoshda kunlar uchun kurashganlardan biri O'zbek o'g'loni Qudrat Suyunovdir. Samarqand viloyatining Paxtachi tumani markazida qahramonga bag'ishlab ulkan haykal o'rnatilgan. Qudrat Suyunov tahsil olgan 37-sonli maktabda hozirgi kunda men ham tahsil olmoqdaman. Shunday ulug' inson tavallud topgan yurtda yashayotganimdan, shunday ulug' inson bilim olgan maktabda tahsil olayotganimdan chin yurakdan faxrlanaman. Qudrat Suyunov 1919-yil 6-fevralda Paxtachi tumani Urg'uch qishlog'ida tug'ilgan. Bir ajoyib inson chaqqan ekan, shunday bolalar aytib yotadi. U shunday yigiray ekanki, otlarda minsa chappaqa minib shunday yigiray ekan, hamma chopib yetilmay ekanda, shunday yaxshi ekan. 1939-yil armiyaga safarbar etilgan serjant Suyunov 74-chi o'qchi diviziyasining 109-chi o'qchi polkida bo'linma komandiri lavozimida jang qilgan. U G'arbiy Bryansk, Don va Markaziy frontlarda fashistlarga qarshi janglarda qatnashgan. 1943-yil 12-sentyabrda serjant Qudrat Suyunov Ukrainaning Chernigov viloyati Abalon qishlog'i uchun bo'lgan qirg'in borot urushda Desna daryosi bo'yidagi nazorat hududlarini mustahkamlashda o'z joni evaziga dushmanning o'q otish nuqtasini yo'q qilib, quroldoshlarining olg'a yurishiga zamin yaratdi.